Alo, bu detektiv Elgoning raqamimi? Ha, topdingiz. Sizga nima kerak? Xullas, biz politsiya boshqarmasidan telefon qilyapmiz. O'rmonda 8 ta odamning jasadi topilgan. Ulardan birining jasadi kanalizatsiya ustidan topilgan. Xo'sh, mening yordamim qanday kerak? Sizning yordamingiz 5 yildan beri qochib yurgan manyakni topish. Yaxshi, hozir yetib boraman. Ay, boshim. Men qayerdaman? Qanaqa joy bu? Muncha sovuq ber. Nima bu? Suyakmi? Jinursin, odamning suyagi-ku. Nimaga hamma joy qon? Men qayerdaman? Oh, boshim juda ham og'riyapti. Chindan eslolmayapman. Men qayerdaman o'zi? Qanaqa bu kolonizatsiyami bu yer? Qanaqa joy bu yer? Tushunmadim. Qamoqxonaga ham o'xshatdi. Jinursin, yana suyak. Yo'ma-yo. Qanaqasi? Yana suyak. Yana suyak. Bu qanaqa joy o'zi? Mana kim bor? Bu yerga yo'l bor ekan. Yo'q, u yerda yo'l yo'q ekan. Mana bu tomonga borishim kerak. Muncha qorong'u bu yerlar. Men qayerdaman o'zi? Mana kim olib kelib bu yerga? Ish qilib bu prank bo'lsin. Haqiqiy hayotdagi narsa bo'lmasin, ish qilib. Kimdir men bilan hazillashayotgan bo'lsin. Xo'sh. Chiroq. Xo'sh, u yoqdan keldim. Tepaga chiqib ko'rishga harakat qilaman. Balkim chiqishni toparman. Xo'sh, eshik ochiq ekan. Yaxshi. Voy, murda, odamning o'ligi. Jinursin. Nima bu? Boltani ovozi eshitilyaptimi? Tushunmadim. Yo'q! Kim bu bu? Kim bu? Yo'q. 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 Nima qilishim kerak? Nima qilishim kerak? Odamni o'ldiryapti. Odamni maydalab tashlayapti-ku. Voy, eshik bor ekan. Eshik bor ekan. Sezdirmasdan o'tib ketsam, balkim sezmay qolar. Jinursin. Yo'q! Yo'q, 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 qochishim kerak. Sezib qoldi. Jinursin. Ochil. Ay. Voy, qayerga? Tezroq yur. Ay, oyog'im, yurolmayapman. Yetolmaydi menga hozircha. Tezroq yurishim kerak. Qara, nimaga hamma joy qon? Qanaqa joy o'zi bu yerlar? Qanaqa uy bu? Bu yoqqa borishim kerak. Yo'qda eshik yo'q. Balkim bilmay qolar mani. Eshik, nima? Eshik qulf. Eshik qulf. Yo'q. Yo'q. Iltimos, iltimos meni o'ldirma. Yo, barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Elgo. Bugun biza detektiv bo'lamiz. Aniqrog'i men detektivman. Sizlar bo'lsa men obunachilarimsizlar. Albatta duxinglar yetsa va sizlar shunchalik ham bu videoni ko'rmoqchi bo'lsanglar, like bosib qo'yinglar, oxirigacha ko'ringlar, chunki bugungi video juda ham qo'rqinchli bo'ladi. Albatta men sizlarga ishonaman duxinglar yetishiga. Xo'sh do'stlar, mana ozgina o'yinni ovozini ko'tarib olay. Tak, biza boshladik уже qanaqadir qo'rqinchli o'rmon. Xullas 8 ta odamning jasadi topilgan o'rmondan ketyapman akalar. Qaysi sog' odam 8 ta odam o'ldirilgan o'rmonda yuradi? Bu o'rmonda kechasi yurish вообще xato. Birinchi o'rinda. Voy. Kim baqirdi hozir? Tak, men tez yura olyapman, tez yura olyapman endi. Tak, xo'sh. Voy, qon. Voy, qon. Qon! Qon bu! Qon yoki ketchupmi bu? Yo'q, qon bu akalar. O'rmon o'rtasida qon. Uy, balchiq. Voy, nima bo'ldi hozir? Nima bo'ldi? Nimadir bo'ldi. Ha, ikkinchidan boshimiz kerak bu yerda. Da, akalar, nima bo'ldi? Akalar, shu kartani Telegram kanalimga tashlab qo'yaymi? Albatta, ha yoki yo'q deb qo'yinglar. Albatta like bosib obuna bo'ling, chunki juda ham ko'p odam obuna bo'lmasdan, like bosmasdan ko'ra akalar juda ham dillarim ezilib ketadi. Shunaqa yaxshi gap yo'q, yo'qda. Like bosib qo'yinglar akalar, juda ham biz uchun kerakli motivatsiya beradi. Va xullas hamma narsani like bilan obuna beradi meni kanalim uchun. Albatta sizlar meni o'rnimda bo'lsanglar nima qilardinglar? Albatta detektiv bo'lsanglar, meni o'rnimda bo'lsanglar nima qilardinglar? Kommentariyada yozib qoldiringlar, chunki hamma odam har xil fikrlaydi. Kimdir qochaman desa, kimdir uraman deydi, kimdir esa даже o'laman, o'zimni o'zim o'ldiraman deb yozganlar boribdi. G'alati, lekin. Tak, mana shu qonni izi bilan ketaver ekanmiz akalar, вообще qo'rqinchli ko'ryapsizlar, yo'q yo'q yo'q. Lekin kartaga gap yo'q, juda ham чётко ishlangan, realistik, вообще maza qilib o'ynaysizlar akalar, ko'ryapsizlarmi? Hamma joy qon, yo'q yo'q yo'q, voy qonlarni вообще bitta odamdan shuncha qon bo'lsa, endi bilmadim, bir kattaroq hayvonda qancha qon bo'ladi? O'zi ham 2 litr yo 2 litr emas, necha litr qon bo'ladi odamda? Bilsanglar kommentariy yozib qoldiringlar akalar, bilganlar. O, tunnel, yaxshi chiq ekan joy. Qani? Nima bor ekan tepada? Hop, tepaga chiqsak. Uy! Vuy! Voy! Voy! Voy, o'lik. Voy, o'lik akalar, o'lik. Mana yoqda kimdir turuvdi, ko'rgan bo'lsanglar, mana yoqda kimdir turuvdi. Kim ko'rdi? Kommentariy yozinglar, ko'rganlar kommentariy yozinglar. Kim ko'rdi mana shu yerda turgan narsani? Kimdir o'sha yoqda, kimdir o'tiruvdi. Yoki biza kelganimizdan qochib ketdi. Kim ko'rdi? Kommentariy yozib qoldiringlar akalar. Men albatta o'qiyman. Ko'rmaganlar bo'lishi mumkin. Ular ham birdan sizlarning kommentariyaga qarab o'qib oladi akalar. Ko'rasizlar mana shu. Tak, politsiyachi. Tak, u yoqda u tomonda o'sha politsiyachilar murdani ko'ryapti. Hozir mana tepada o'sha syujetni anonsi ketyapti. Tushunayotganlar tushunyapti. Men ruschani tushunmayman akalar, uzr, lekin hozir tarjima qilib berardim. Нет и каких debdi. Xullas, хорошо будет. Xullas, juda uzoq bir nimalarni gaplashishdi akalar. Zerikib ketdi odam. Tak, men uydaman. Sigaret akalar, sigaret chekyapti bola. Sigaret chekma, nodon eshak. Nima bo'ldi, shu yoshingdan sigaret chekyapsan akalar? Men yoshmanki, qaranglar, personajim hali yosh bola, hali sigaret chekyapti akalar. Qanday insofsizlik, vijdonsizlik, yoshlar qayerga qarab ketyapti? Yo'q, yo'q, yo'q. Mayli, unutamiz. Tak, bo'pti. Oy, oy, bizga keyingi kadr ko'rsatinglar, iltimos. Nima bo'ldi? O, brat. Kimsiz, brat? Steve'mi? Steve brat. Steve, nima o'tirmayapman oldiga? Ha, Alex Brown ekan bu akalar, Alex Brown ekan bu. Bu menimcha o'sha qotil o'sha o'lgan odamlarga kimdir bo'lsa kerakda. Да, я много знаю. Ha, o'lgan shu qotillik bo'lgan bilasizmi? Kata goroda nima deydi? Xullas akalar, o'sha teskari qarab ol. Brat, menga qarang, brat, menga qarang. Menga qarang, brat, menga qarang, brat. Siz от души, men hurmat qilaman Alex Brown, bratim. Men Elgo Gamerman, albatta 10 mingta obunachim bor, endi 15 mingga qarab harakat qilaman, keyin 20 ming. Xullas, albatta obuna bo'lib qo'ying, brat, siz ham kanalimga. Agar obuna bo'lib qo'ysangiz 100 ming beraman. Hazillashdim. Hozircha 100 minglik daromad qilganim yo'q, qanaqa 100 ming beraman, brat? Ha, tushunasiz endi, brat? Yo'q, yo'q, yo'q. Mayli, Alex Brown, men ketdim, brat, juda ezma odam ekansiz, juda zeriktirdingiz. Bo'ldi, ketay, iltimos, qo'yib boring, Alex Brown. Shamlar qaranglar, yo'q. Tak, qachon ketaman? Muncha yorug' bu yer. Soat ham bor ekan. Soat necha bo'ldi o'zi? Mayli, soatni unutamiz. Brat, men qo'yib boring, ketay, iltimos. Ha, bo'ldi, men ketdim, aka, bo'ldi. Men qayerga ketaman endi? Uyimga boramanmi? Qayerga boraman endi men? Вот чёрт, это же тот сам дом. Uyimga borish uchun boyagi o'rmondan o'tishim kerak ekan. Ух ты! Voy, voy, ko'rinib qoldi. Yaxshi, yaxshi akalar, yaxshi, zo'r, zo'r ko'rinib qoldi. Yes. O, menda sham bor ekan. Shammi nima bu? U! Mashala. Mashala gazlik. Nima deyilardi bu? Moy chiroqmi? Yo'q, yo'q, moy chiroq deyilmaydi, boshqasi deyiladi. Tak, ha, u yoqqa yo'l yo'q ekan, bu yoqqa borishimiz kerak ekan. O'chib qoldi bu. Ha, ух ты. Ha, yaxshi. Ketdik akalar. O, yaxshi, yaxshi. Suzishdi bu lekin bratchika. Tak, chapga borsak nima bo'lar ekan? Chapga borsak, yana ikkita yo'l chiqyapti. Keyin o'ngga borsak nima bo'lar ekan? Ay, yo. Bu yoqda o'zi nima bo'lishi aniq. O'zi yopiq eshiklar, ko'ppala eshik o'zi yaxshi narsadan dalolat bermaydi. Hamisha tushunib olinglar. Horrorlarning asosiy bir nima deydi, fishkasi bu. Ko'ppala eshik qo'yib qo'yadi, keyin o'ylasizlar u eshik nimaligini bilmasdan. Tak, kolonizatsiya ham shuncha katta bilan qancha suzaman hali. O! Chiqish. Yaxshi. Chiqishmi bu? Nima bu? Voy! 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 Manyak. Voy! Men o'ldimmi? Voy, o'lib qoldim. Ha, yo'q. Nima bo'ldi men? O'ldimmi, nima bo'ldi? Golova, men boshim, men qayerdaman? Voy, qusur, boshim aylanayapti. Kayfdaman. Eshik bor ekan. Voy, men kayfdaman akalar. Men mazam qochib qolgan. Eshik. Yopiq. Zina bor ekan. Qani? Voy, panjara yopiq ekan. Nima qilamiz akalar buni? Buni buzsa bo'ladimi? Nima qilib? Bilar, bo'lib ketdim. Buzsa bo'lar ekan-ku. Au. Voy, men ozodman. Ozodman akalar, ketdik bu yerdan qochamiz, ketdik, surdik. Akalarimga aytib kelaman hozir. Politsiyachi bratlarga aytib kelaman, qoning to'kasan, marazni, manyakni. Manyak basharing oyog'im. O! O'q bila. Nima bu? Lom akalar, lom bu. Lom. Ol buni. Manyak. Ha, urushamiz. Jang akalar, jang bilan. Jang akalar. Name, hey, go. Ismi nima g'alati? Bagmi deyman-da. O'lmayapti-ku bu. Voy, jonini ketishini. Uxti, yomon jonli ekan lekin o'zi. Yomon jonli ekan bu. Qoch. Yomon jon berdi ekan, voy bu. Nima bu? Manyakmi, voy, shunchalik. Qoch, urushmasa akalar o'ldirgan bu manyak. Qoch garang. Yugur, 3 ta jonim qolgan, bitta ursa o'laman. Bu hali yarim joni ketmagan. Voy, marras. Qoch. O'q bila, o'laman. Yo'q, o'ldirmang. Akajon, o'ldirmang. Yo'q, voy. Bir aylanib keldim, bu garang nima ovqat yeb o'tiribdi, nima qilyapti? Bu yoqqa marras. Yo'q, brat. Hali yoshman, brat, iltimos. Ay, o'ldirmayapti-yu. Ha, tushunarli. Bu shit qilib yop ekan o'sha qo'ldagi molotogini. Molotog nima? Yo'q, iltimos, o'ldirma. Yo'q, aka, iltimos. Yo'q. Oy, qoch, yur, o'lib qolma faqat, bratchik, o'lib qolma. Hali yoshsan. Beboshsan. Balat. Shuncha jonni ketkazuvdim, marazni o'ldirib qo'ydi. Yaxki to'nka, o'l isqirt, to'nka, ablah, nomard, eshak, mol, qotil, manyak. Ul. Yaxshi akalar, qochamiz. Qochmaymiz, buni orqasiga o'tamizda. Orqasidan primoy hujum. Davay. Ul to'nka, ul. O'la. Shiting yo'q. Yaxshi, shiting yo'qdi. Yaxshi. Ay, o'l maraz. Oh, yana urdi. Qoch. Oh, yarim joni ketgan, lekin o'ldirishim mumkin. Qotib qol. Balat. Akalar, o'ldirolmay qoldim. Yarim joni ketuvdi. Voy, knopkani adashtirib yuboryapman-da. Orqaga qochib urolmayapman. Boshqa knopkani bosib yuboryapman. Voy, yomon meni berib tashlayapti-ku bu, kallaga. Uka, nima bo'la? Nima berib boqishgansan yoshligingda? Basharangga qara. Voy, ko'zi ham qop-qora ekan. Yaxshi, shitini yopdi. Yo'l o'rtasida shitini yopdi. Qochaman endi. Voy, yana o'lib qoldim. Tak, o'l. O'l. Nima bunaqa o'lmaydi bu? Oy, Terminatormisan ukam? Yaxshi, yopdi. Tak, orqasidan hujum. Orqasidan. Yaxshi ukam, o'l. Oh. Voy, doning. Yop, shitingni yop, ukajon. Ay. 2% jonim qoldi. Ikkita jonim qoldi. Yop, shitingni yop. Voy, boshqa knopkani bosib yubordim yana. Bu urmagancha nima ekanda? Urib sakrab ursamchi. Ay, yo'q, uni eplolmayman. Ay, o'ldim. Xayr. Qoch. Ay, o'ldim men. Yo'q, tirikman. Lekin hozir o'laman. Shuncha uryapman, o'lmaydi. Yonmay, bitta ursam o'lib qolyapman. Akalar, nima bu? Shunaqa ham bo'ladimi boss fight? O'l maraz, bitliqi to'nka. Yaxshi, minus bo'lib turibdi hozircha. O'l maraz. Qanchadan qancha insonlarning hayotiga zomin bo'lgansan, manyak bashara, to'nka, iflos. Sakraymiz, orqasiga o'tamiz. Orqasidan hujum. Yaxshi, o'l to'nka maraz. Oh, jonimni yedi. Yaxshi, shitini yopdi. O'l. Yaxshi, o'ldiramiz. O'ldirishga juda yaqinmiz. O'ladi. Qoch. Yaxshi, shitini yana yopdi. Joni manikidan ancha kam. Boyagidek qilsak o'ldiramiz. Davay, ozgina qoldi. O'l. Yaxshi, akalar, minus. Yaxshi, manyakni o'ldirdik. Woo! Manyakni o'ldirdik. Manyak mertv. Yaxshi akalar, manyakni o'ldirdik. Yaxshi. Men odamlar hayotini asrab qoldim. Men haqiqiy o'zbek o'g'loniman. Woo! Yaxshi akalar, manyakni lom bilan o'ldirdim. Bila. Karta tugadimi? Создать карты. Bu odam kartani yaratgan ekan. U menga o'xshaykan, akalar, men personajimga o'xshaykan. Qani bir dalalarni aylansak bo'ladi. Ha, bu yanagi xona. Mana bu qanaqadir joymidi? Yo'q. Ha, mana pichoqlar. Biz tashqariga chiqa olmaymizmi? Tashqarilarni bir ko'rsak. Mana manyak akalar. Joni ketdi ekan. Mana boyagi Brownmi kimida o'sha. Va akalar, karta maza ekan, va dahshat mazadan oldim. Do'stlar, albatta bu videomiz sizlarga yoqdimi yo'qmi kommentariyada yozib qoldiringlar. Ko'pchilik Minecraft so'raganda mana Minecraftga bir qo'rqinchli o'yin bilan yana qaytdim. Albatta yana shunaqa qo'rqinchli yoki qiziqarli kartalarni ko'rmoqchi bo'lsanglar, kommentariyada plyus yozib qoldiringlar. Xullas, bugungi video shudan iborat edi. Keyingi videolargacha uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Tugadi.